Mana bizani asosan dizamiz bor. 46-razmerda. Qilib ishlasak ham bo'ladi, чтобы yupochkasi kattaroq bo'lsin yoki bo'lmasam mana bu vitichkalari hisobidan yana kesib, kengaytirib, so'nsa klosh qilib bitsa ham bo'ladi. Mana chizib oldik. Regilinimiz bor. Regilinni eniga moslab qilinsa bo'ladi. Detallarni bichib oldik. Mana hammasini dublировать qilamiz. Xuddi shu shakllarni joylashtirgan holda qattimroq dublerinni olasiz va shu dublerin bilan ishlov berasiz. Hamma detallarini mana bu oldi o'rtasi bizda ochiq holatda bo'ladigan bo'ldi fasonimizda. Baskamiz shunaqa joylashadi, oldiga bittadan skladka bo'lib joylashadi. Plasdan tikib ag'darib oldik. Kengligi 0,5 cm. Endi undan shnurovkani petlalari uchun 5 cm dan kesib chiqamiz. Petelkalarimizni 3 va 4 detalni orasiga joylaymiz hozir. Mana bu pastdagi ikkita baskasi razrez holatida, ochiq holatida qoldirish uchun ochiq qilindi. Bu tikib ag'darildi bittasi, mana ikkinchisini hozir tikamiz. Shunaqa holatda tikiladi. Birlashtiramiz. Hozir mana bulavkada astarini ko'tarib turgan holda mana baskamizni o'rnatib oldik. O'rtada rasechka qo'yib, o'rtadan bu tomonga bitta skladka tushdi. Orqaga bitta skladka tushdi. Chokini ichiga olib tikib qo'yaman, keyin oxirida общий dazmolda namlab isitib ishlov beramiz. Korsetimiz tayyor bo'ldi. Hozir uchashkamizni 4 cm qildik belida. Mana bu joyida ortiqchasi mana ichkariga kirib turadi, shunaqa holat bo'lib. Mana bu zavazkamiz oq qora bo'lishi mumkin, xohlaganingizcha. Demak, 4 cm ga tortildi bel, umuman bunaqa joyi. O'sha gavdasini yopishtirib turadigan holat qilindi. Повседневkaga kiyadigan korsetimiz zamokni pastida tikilgan. Yopiladi. Mana bu joyida kruchok bilan taqiladi. Zamok yopishdan oldin korsetimiz tayyor bo'ldi. Astarli. Agar korset tikishni boshidan oxirigacha to'liq video darsini va undan ham ko'proq foydali darslarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizning yopiq gruppamizga qo'shiling. Kirish 1 martalik to'lov 249 ming so'm va gruppaga dostуп sizda doimiy qoladi. Qo'shilish uchun havolani pastda qoldirdim. Veshokkaga osib qo'yish ehtimoli bor.